Туугандар, ассалому алейкум. Бизге бүгүн Матиз 1ди тазасы келди, идеальный состоянияда. Мындай кам да, туугандар, стальной цветте. Алды лобовойунда кичине трещинасы бар. Кузовунда почти вложениясы жок экен, туугандар. Мотор, коробка, ходовой баары жакшы дейт. Анан төртөө эле баллон тең жаңы. Мына состоянияны көргүлө да, туугандар. Биринчи телефон номер жазгыла, сразу чала бергиле. Бул өзү арзан, мына состояниягачы акча керек дейт. 0559 менен 90 04 07, туугандар. Ички салондарын көрсөтөйүнбү? Кечээ эле химчистка кылдым дейт да, кечээ эле химчистка кылдым дейт. Полный химчистка болгон, туугандар, таптаза. Мынандай 99-жылы чыгарылган мынандай эски машиналарчы, жылы эски машиналарды мындай тазасы кем да. 220 000 жүргөн, 0,8 объемда, коробка механика, гидравлика, электропакеттери бар. Машина эркекче таза экен, чириги жок. 155 000 сом, аз маз кеми бар, туугандар. Реклама кызмат керек болсо, 556 менен 20 20 48 номерге кайрыласыңар, туугандар. Мына моторду иштешини көргүлө да, туугандар. Өзү таптаза кылып коюптур да. Таза кылып минген адам экен да мунучу. Азыр артын көрсөтөм, арты деле таза, калтеги жок дейт да.